Assalomu alaykum, akalar. Yine Ellikqal'a Do'stlikdagi отопление, santexnika ishlarimizdan bittasi bo'ldi. Bu yer uyimiz 350 kvadratlik. Котёл imiz объём i 450 kvadratlik котёл установка ishladik. Zota Staxanov. Ko'rishingiz mumkin. Eng full variantdagi котёл dan miyalari hech qanday gradus ko'tarib bermaydi. 100% ishonchli котёл lardan. Sistemamizni лучевой montaj ishladik. 3 kontra bo'ldik uyni общий. Uy объём imiz katta. Suv sistema uchun 100 litrlik Shvaki boylerni ishlatdik. Ko'rishingiz mumkin, 3 trubali, ya'ni 2 plus 1 suvimiz resirkulyatsiya ishlanib turadi. Hamisha погружной relyani qo'ydik. Nasosimiz круглосуточно ishlamaydi. 60 gradusga chiqqanda ma'lum bir gradusni belgilaysiz, ajrataveradi o'zi. Lekin doim bir xil gradusdagi issiq suv ochganingizdan keladigan bo'ladi. Shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi telefon raqamlariga bossangiz mumkin. And ready.